Kimgadir yoqarli kim atirgul shaydosi. Menga to'g'risi shu kvartira juda ham yoqib qoldi. Kimdir aytishi mumkin, baribir bu pulga hovli olsangiz ham bo'ladi, lekin hovli bunaqangi komfort bermasa kerak. Demak, ushbu kvartiramiz birinchi manzilini aytib o'tsam. Kvartiramizning manzili Obilgayning shundoqqina yonida. Roston beton qurilish kompaniyasi qurgan mana shu Novostroy domimizning birinchi hamda podval qismida joylashgan. Kvartiramiz 180 metr kvadrat maydonda o'tishi bo'ladi. Har bir qavati 90 kvadratda. Eshikdan kirganimizda mana shunaqangi kattakon prixoshka mebelni ko'rishingiz mumkin. Bir vaqt o'zida ertalabki o'zida farzandlaringiz, o'zingiz ota-onangiz ishga ketadigan bo'lsa, hamma o'tirib oyoq kiyim kiyish uchun alohida joylari yetarli darajada. Bu tomonda hol qismimiz, oilaviy ovqatlanib o'tirish uchun alohida hol qismi qoldirib ketishgan ekan. Bu yoqda televizorlarni ham o'rnatib qo'yishgan, dam olib, maza qilib taomlansangiz bo'ladi. Keyin ko'radigan qismimiz birinchi qavat uchun mo'ljallangan umumiy sanozilimiz, ta'mir holatlari a'lo. Mana bu yerga shkafimizni ham joylashtirib ketishibdi. Uyimizda ikkita hol qismi hamda ikkita mehmonxonasi bor. Birma-bir tushuntiraman. Mana bu birinchi mehmonxonamiz. Kengligini, kattaligini qarang, ajoyib. Mebellarni ham lekin boplashibdi. Aytib o'tib ketay, mebellarni Sarkor mebeldan olishgan. Chunki sifatli uylarga Sarkor mebellari yarashadi. Mana bu yerda balkon qismi ham bor. Birinchi qavat bo'lishiga qaramasdan va TV zonaga alohida ahamiyat berishdi. Kattakon Shivaki brendiga tegishli televizorlar bilan birgalikda. Menimcha birinchi qavati juda ham chiroyli. Va birinchi qavatimizning obzori yakunlanmadi. Mana bu yerda yengil ovqatlanib o'tirish hamda suhbatlashish uchun alohida joyimiz ham bor. Ichkarida esa umumiy oshxonamizni joylashtirib ketishibdi. Oshxonamizda kir yuvish mashinasidan tortib boshqa mashina texnikalarigacha hammasi o'rnatilgan, barchasi Shivaki brendiga tegishli. Hatto plyusovgacha o'rnatib qo'yishdi, qarang. Umuman olganda mana shu birinchi qavatimiz o'zida ikkita konditsioner ham o'rnatib ketishgan. Xonadonimizga to'liq tupli pul dachlarni o'rnatib ketishgan, xonang gradusini o'zingiz belgilab olaverasiz. Bu pastki qavatimizdagi hol qismimiz, mebellari ham tayyor, bu tomonda TVlari hamda qo'shimchasiga konditsionergacha o'rnatilgan. Pastki qavatimizda ham shkaf, sanozil xuddi shunaqa planirovkada joylashtirilgan, ta'mir holatlari chiroyli. Bu esa bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona, dars qilish stollargacha hammasi qoldirilgan. Past podval qismimizda ham eshik qoldirib ketishibdi. Agar xohlasangiz mehmonlaringiz bu yerdan ham olib kirishingiz mumkin. Endi esa so'nggi xonamiz, kattalar uchun mo'ljallangan yotoqxona, hashamatli mebellar bilan birgalikda. Ahamiyat bering, hali hech kim yashamagan banning xalatlargacha. Kerak bo'lsa soch hamma narsasini tayyorlab qo'yishibdi. Uyni sotib olib notariusdan o'tkazib yashaversangiz bo'ldi. Turkiyaning yecha kachonlarni ham o'rnatishgan, tizimdan ham muammo yo'q. Kvartiramizda kommunal tarmoqlar barchasi joyida. Narxi 120 ming dollar, parkovkasi ham bor qo'shimchasiga. Pastdagi telefon nomerini qoldiraman, bog'lanib shu kvartirani sotib olishingiz mumkin.